Assalomu alaykum. Bugun Target xalqaro maktabi o'quvchilarining ota-onalari uchun maxsus yig'ilish bo'lib o'tdi va ushbu yig'ilishda ota-onalar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga javob topishdi. Farzand tarbiyasi va bu yo'lda Target xalqaro maktabi qo'llayotgan usul va maktabimizda bo'layotgan kamchilik hamda ustunliklar haqida hamma muhokama qildi. Tashrif buyurgan ota-onalarning fikriga ko'ra, bu kabi yig'ilishlar tez-tez bo'lib turishi kerak va o'ylaymizki, bu kabi muhokamaga boy bo'lgan yig'ilishlar aynan Target o'quvchilarining yanada yaxshiroq o'qishi va ota-onalarni ularga nisbatan mas'uliyat bo'lmasligi, be'tibor bo'lmasligi uchun xizmat qiladi. O'qimasa Rossiyaga ketadi-da, nayarni. Rossiyada ishlab turib, bolangizga pul tikin desam, qo'ysang-chi, bola odam bo'lmaydi, undan ko'ra bir uy qurib qo'yay, undan ko'ra bitta mashina olay deyardi. Lekin xudoga shukr, hozir kecha kunduzda uje ota-onalar kelyapti-da, mashinam sotmoqchiman. Rossiyaga ketyapman, senga jo'natib turaman, bolam shu yerda o'qish kerak. The best investment in knowledge, ya'ni eng zo'r investitsiya bu bilimga tikilgan investitsiya. O'zlari keldilar-ya, shu ko'zlarni tinmaslashi kerak, chunki 8-sinf shunaqa bir-biri bilan shunaqa atmosfera juda ham yaxshi. Ko'zlari yorib turadi, motivatsiyasi bor hammasi. Nimadir berishga ko'zimiz yetadi. Kelajakda yaxshi odam bo'lish uchun. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugun sizga olgan 3 insaydingiz ushbu yig'ilishdan. Mana hozir yangi taklif kiritdilar. Toqqa borib dam oldirib kelaman va chet elda ofisim ochmoqman deyaptilar. Xudo xolasa. Mana shu narsalar eng yoqimli bo'lgan, eng yoqqan narsasi bo'yapti. Keyin bundan ham tashqari mana shu yigitlarni qattiq ushlab, sigaret chekmasligiga, bularni mana bunaqa chiroyli bir jazolab, idish-tovoq yuvdirib, pol yuvdirib qildirgan ishlari juda ham menga yoqdi. Nimaga deganda bu tarbiyaviy ahamiyatga ega, ham savob ish bo'yapti, ham u bola mas'uliyatni his qilishni boshlaydi. O'sha tomondan menga juda ham yoqdi shu. Yaxshi bo'ldi, qoniqarli. Bolalarimiz haqida yaxshi bilimlarga ega bo'ldik. So'zlari ham juda yaxshi, bizga ma'qul bo'ldi. Yig'ilish haqida juda ham xursandmiz. O'zi poylab turdim, qachon mashinaga ota-onalar chaqirib, mashinaga ochiqchasiga suhbatlar bo'lishini poylab turdim. Mana bugun yaxshi ancha savollarimizga javob oldik. Xursandmiz, ishqi bolamiz yaxshi inson bo'lib kelajakda yaxshi nima bo'lsa, yaxshi o'qishlarga kirsa, shu deb bizning niyatimiz. Direktorlarga, jamoalarga omad tilaymiz, sog'-salomat bo'lib niyatingizga yetib yuringlar. Farzandingiz bu yerda kelishidan keyin qanday o'zgarishlar sezdingiz unda? Farzandim kelgandan keyin ayniqsa ingliz tili bo'yicha yaxshi natijalarga erishishi, ozgina bilimga intilishini his qildim. O'zi nima maqsad bor, o'qishga kirish. Shuni men yoshligidan orzu qilardim. Endi ona sifatida farzandim o'qishga kirsa deb. Hozir o'zi ham shu maqsadga intilayotganidan juda ham xursandman. Deylik, farzandingizda qanday o'zgarishlar sezdingiz? Men shu maktabga kelgandan keyin. Xo'sh, shukr, katta o'zgarishlar sezdim. Diplomatiyadan olib kelganman o'g'limni, biologiya fanlari maktabidan. Xo'sh, katta o'zgarish bo'ldi. Motivatsiyalar yaxshi beriladi. Dangasa edi o'g'lim, to'g'risida, rosa dangasa, lekin qanaqa o'qib ketsa kerak, dangasaligi bor deb o'ylardim. Haqiqatan ham yaxshi o'zgarishlar. Ikki og'iz fikringizni aytasiz, bugungi yig'ilish haqida. Ha, bugungi yig'ilish yaxshi bo'ldi. Anchagina ma'lumot oldik. Qizlarimizga qanaqangi bir nimadir nazorat qilish haqida bir ma'lumotlarni oldik. Bilimlari haqida ma'lumot oldik. Rahmat hammaga. O'sha maktabga targ'ibga ming rahmat. Bu kabi yig'ilishlar tez-tez bo'lib turishini xohlaymiz. Ha, tez-tez bo'lib turishini juda ham xohlaymiz, chunki qizimizdan xavotir olamiz. Qizlarimiz kech borib qolishi mumkin shu sababli. Ko'proq bunaqa yig'ilishlar bo'lishini talab qilamiz. Rahmat. Qizingizga qanaqa o'zgarishdingiz bu yerga kelishda? Ha, yo, o'zgarish juda ham katta bo'ldi. Maktabda vaqtida junaqangi qanaqadir ta'sirotlarga berilmayotgan bo'lib qolgan edi. Hozir o'zgarish juda ham yaxshi bo'ldi. Yaxshi tarafga o'zgargan qizlarim, ikkita qizim o'qiydi. Rahmat. Target nima deydi? Target tashkilotchilariga, target yurg'izuvchilarga ming rahmat. Bilmadim, shu bolamni o'qishidan xabar oldim. Har tomonlama xursand bo'ldim. Uni o'qiyotgan, uydagi o'qiyotgan anaqalaridan nima deydi? Vaqtini bekor ketkizmayotganidan birinchi o'rinda, keyin uni o'zini tarbiyasidan har tomonlama o'zgarish katta sezdim. Uni hayotga bo'lgan qiziqishi, nima deydi, adasiga, oysiga yordam berishi, yana
yam kuchaygan, o'qishga bo'lgan qiziqishi juda yam kuchaygan, ortiqchani oldinga eski anaqalaridan qaytib, bekorchi vaqtlarini unumli sarflashga hozir ko'proq anaqada de, nima deydi? Kuchaygan-da shunaqa anaqasi. Farzandingiz qanchadan beri o'qiydi bu maktabda? Yildan oshdi. Biz ancha kech qolganimizni ham bildik, lekin vaqtida olib kelganim uchun xursandman. Undan o'qituvchilar haqida so'rab turasiz? Ha. Har doim. O'qituvchilar haqida fikringiz. Yaxshi, baraka topsin. Bolamiz uchun shunaqa qayg'urib, soat kechgacha bo'lsa ham olib qolib, o'zligini ustiligida har doim ishlashyapti. Yana qanaqa o'zgarishlar bo'lishini xohlaysiz biz maktabda? Yo'q, hozir hammasi joyida. Hammasi yaxshi. Hozir o'qituvchi bilan suhbatda bo'ldingiz. Xo'sh, sizga o'qituvchilar yoqadimi yo'qmi, to'g'risini? Albatta. Men o'qituvchi. Oddiy maktabdan keyin hozirgi bu maktablarga juda ham qoniqdim. Natijalari oldingiga qaraganda juda ham sezilarli darajada o'zgargan. Shuning uchun hamma o'qituvchilardan farzandingizdan tez-tez so'rab turasizmi o'qituvchilar haqida? Ha, albatta. Men ma so'rashmam shart emas. Kelishi bilan oyijon mana bunaqa, mana bunaqa, bu ustozim mana bunaqa, bugun mana bunaqa o'tdi. Men bugun buncha narsa o'rgandim. Juda ham katta bir har bitta qasman bilan o'zi bo'lishadi. Har kelganda kechqurun o'tirib suhbatlashamiz. Agar misol charchagan bo'lsa o'zim so'rashim mumkin. Bu aytmasak ertasi kuni albatta ma'lumot beradi. Xursandman hozirgi bu. Qanaqa o'zgarishlar bo'lishini xohlaysiz bizning maktabda? Ya'ni o'zgarishlar hozircha qoniqaman. O'zgarishlardan bilmadim. Hozirchaga anaqadan qoniqaman. Rahmat sizga. Qanaqa o'zgarishlar bo'lishini xohlaysiz? Men o'g'lim anaqa og'ir bosdi, shuning uchun ham o'sha o'qishga bergan edim. Anaqasi sal anaqa bolalar bilan yaxshilab o'rnashib gaplashib anaqa qilib. Bu yerga qop kirgandan xursandman. Ancha gaplashishlar ham, darslar ham yaxshi. Maktabdan olib shu anaqa o'qishga berganman. Yo, mamnunman o'qishidan, hammasidan. Qanday konkret sabablar aytingchi, qanday o'zgarishlar sezdingiz o'zingizda? Bu maktabga kelgandan keyin. Bu maktabga kelganda gapirmasdi ota-ona bilan, unaqa gaplashish anaqasi yo'q edi. Bolalarga qo'shilishi yo'q edi. Hozir qo'shiladi, gaplashadi. Onaga nima bo'layotgan darslarni hammasini kelib aytibdi, gaplashyapti. Qanaqa dars o'tgan, motivatsiya berishadi anaqada. O'sha biznes trener anaqalardan berishganda o'sha aytib beradi, shu narsa bo'layapti deb. Mamnunman. Bu kabi yig'ilishlar tez-tez bo'lib turishini xohlaysizmi? Albatta. Do'stimiz bilan juda ham xursand bo'ldik. Chunki ancha-muncha narsa ba'bir ota-onalar uyda o'tirgani bilan betdagi muhitimchalik ba'bir bilishimiz mumkin. Qanchasi qaysidir darajada bilamiz, qaysidir darajada bilmaymiz. Hozir juda ham yana ham ko'proq ma'lumot oldik. Bunaqa narsalar ko'proq bo'lib tursa, bizga ham azgina bolalarimiz anaqa qilishga yordam bo'ladi-da uyda ularga bir anaqa o'tishga. Meda gaplashib shu anaqa narsani anaqa qilgan, ya'ni mana qa bo'ldi. Senga mana shu narsa kerak ekan. Mana hozir bugungi telefon masalasi ham juda ham yoqdi. Yaxshi anaqa qilishdi, chunki hozirgi telefonlar haqiqatan ham bolalarni ba'zi qiziqadi-da, bizni chalg'itadi. Ha, bola ichiga aytganlarning shuna kiradi. O'sha ozgina bo'lsa ham kiraman, bir minutga kiraman dedi, lekin o'sha yarim soat vaqtini olib qolgan bilib yo'qoladi-da. Lekin hozirgi taklif juda ham yoqdi menga. Shu oddiy telefon bo'lsa, majbur o'sha narsadan ozgina bo'lsa ham deyiladi. Qo'lingizda bo'lgandan keyin o'zimiz ham bilamiz, qo'lingizda bo'lgandan keyin bitta kirib chiqib desa o'sha qolib ketasiz-da. Shunaqa narsalar ko'p bo'lib tursa, bolalarga ham bizga ham aytishganidek, hozir o'sha narsani ozgina vaqt tiysa, keyinchalik yo'lini topib bo'lgandan keyin u narsani o'z-o'zidan menimcha kerakli paytda ishlatishi o'z-o'zidan nima bo'ladi. Joyiga tushib ketadi deb o'ylaymanda. Shuning uchun mana shunaqa narsalar bo'lib tursa bizga ham yaxshi. Majlis ko'proq bo'lsa, bo'lmaydi. Bugungi yig'ilish haqida. Bugungi yig'ilish juda ham zo'r. Men oldin biz o'zimiz viloyatdan o'sha qasdirgan Jizzax viloyatida Muxlisa Mutalibova o'shani orqasidan mana erishgan natijalar orqasidan eshitib kelganmiz. Lekin bugungi yig'ilishdan juda ham katta anaqa oldim. O'g'lim ham aytadi endi mana o'qish haqida, lekin o'zim ko'zim bilan kelib ko'rib bu kishini Bekzod aka Jalilovni aytgan hamma anaqasini uyda ukalariga aytadi. Maqsading nima? Maqsading nima? Bir kichkina biznes qilaylik. Keyin yana bir tomoni mana shu halol haromni ajratishni, mana diniy tomondan e'tiqodni mustahkam qilib, har kichkinali men o'sha tomondan juda ham xursandman. Xullas gap yo'qda. Boshqa o'quv markazlariga qaraganda juda ham surishtirib kelganmiz. Bizni maktabimizda yana qanaqa o'zgarishlar bo'lishini xohlaysiz farzandingiz uchun? O'zgarishlarmi? Siz yana nima xohlaysiz? Hozir lekin hech men kamchilik topa olmayapman. Katta rahmat. Omad.